qishloqlar tayyor bo'linglar, ular xohlagan vaqt kelib qolishi mumkin. Ha, to'g'ri aytasan, biz tayyormiz, Kompot, xavotir olma. Ha, bo'ldi. Barchalar tayyor bo'lgan bo'lsanglar yaxshi, barchaga salom bo'laman. Ismim Kompot, va meni video roligimga xush kelibsizlar. Obunachilar, agarda sizlar nima bo'lyapti deydiganlar bo'lsa, qisqasi biz yangiliklardan ko'rdik. Bu yerda 13-qishloqda zombilar toshib kelayotgan, to'g'rimi qishloqqa? Ha, obunachilar, bu yerda 13-qishloqda zombilar toshib kelishyapti. Ha, to'g'ri aytasan. Qisqasi obunachilar, mana ko'rishingiz mumkin, hozir biz anavi qo'yganmiz, o'zimizdagi sharoitlar qilib olganmiz. Ha, Kompot, to'g'ri aytyapsan, lekin bilmadim nima bo'lar ekan. Mayli, xavotir olma. Obunachilar, mana ko'rishingiz mumkin, hozir kelib qolishi kerak demoqchi edim. Tushunmadim, Kompot, nima bu? Tushunmadim. Bu qanaqadir qanaqadir tuppoyga o'xshayapti. Tushunmadim, qana hozir oldiga boraychi, qanaqa gap aytgan. Hoy, zombi? Hoy, zombi. Yoki bu voy tushunmadim. Voy, sanama, ketay olimdan. Yo, qarang, bitta o'rdak o'lib ketib qoldi, boru. Ha, to'g'ri bor. Вообще, noob zombi ekan-ku, nima? Bitta shu uchun biz shuncha vahima qildikmi? Menimcha shunday bo'lsa kerak, yana noob zombilar kelsa kerak, borib bitta tuflab qo'yib o'ldirib qo'ydik. Yo, tuflab qo'ymadi, bitta turtib qo'ydik, yo, bitta shamol bo'lganiga o'lib qoldi. Ha, to'g'ri aytyapsan, lekin bilmadim, mayli, menim juda ham kuldim bor. Mayli, qani yana bu kelar kabi hozir biz kelamiz, tushundingmi? Qayerga ketyapsizlar? Biza borki, buni borki, boshqa narsalar bilan yo'q qo'ramiz. Menimcha boshqa kelmasa kerak, o'sha bitta o'zi kelgan bo'lsa kerak. Ha, to'g'ri, bilmadim, lekin juda ham zo'r kulgili bo'ldi deb o'ylayman. Nima deydi, borki, mana shu kulgili bo'ldi, Kompot, ishona beray, qara. Sen borki o'zingni tashqaridan ko'rmading-da. Ha, mayli, bo'lmasa bo'pti qishloqlar. Obunachilar, mana ko'rishingiz mumkin. Bittagina noob zombi uchun shuncha vahima bor. Ana endi mazza qilib dam olaman. Mayli, qaytib kelmasa kerak, hech qanaqa noob zombi bo'lsa kerak. Okey, mayli, bo'lmasa ketdik, dam olamiz. Narsalarimni joylashtiraychi, bir gap bo'lar. Okey. Hamma qishloqlar menimcha ketdi uyiga. Okey, bo'lib barchalarimni qo'yamiz. Pap qo'yamiz edi. Ana endi kompyuterga mazza qilib o'tirib o'ynaymiz obunachilar. Anchadan beri o'ynash xohlagandim, lekin undan oldin biz hozir polizimizni qilishimizni kerak demoqchi edim. Tushunmadim. Voy, salani, voy, kim bular? Bu вообще bu almaziyani o zombilar kelib olibdi. Tushunmadim. Ana endi bu noob pro zombilar kelyapti. Tushunmadim. Men o'ylagan narsa bo'lmasa ish qilib, juda ham yomon bo'lmasa bu. To'xtanglar. Hoy, zombilar, men bilan hazillashyapsizlarmi? Tushunmadim. Hozir men sizlarga ko'rsatib qo'yaman. Buni qaranglar, juda ham ko'p pro zombilar kelibdi. G'alati. Mana bu yerda ochib bir, "Hoy, yordam, qishloqlar." Xo'sh, hech kim eshitmayapti, tushunmadim. Meni urib olishdi mana ular. Qanday qilib chiqaman endi? Voy, salani, ketay olimdan birdan hujum qilmoqchi bo'lyapti. Bu qaranglar, qilichi ham chiqib turibdi. Ketay, hozir men senga ko'rsatib qo'yaman qilich qanaqa bo'lishini. Hozir mana shunaqa barcha bronyalarni olamiz. Okey, jup kiyib olamiz. Ularni olamiz edi. Ana normal. Ana endi ko'rsatib qo'yaman obunachilar bularga. Okey. Xo'sh, qani ko'rsatib qo'yaman. Kellaringcha, voy, salani, ketay olimdan. Yo'qolay. Hoppa, normal. Bitta kellaring, lubboyingga javob, hammangga javob. Короче, okey. Qani ke? Ammo benzopilan bilan vurr qilaman, qa. Vuz. Qoch. Bu yerda portret ochish kerak. To'xtanglar. Voy, mana qaranglar, mana ana yondirishga ham qo'ymadi. Bor, o yaxshi. Ko'plari yo'q bo'lib ketdi. Ana endi bularni ochish kerak. Obunachilar, maksimalni ochish kerak, chunki bularni yo'q qilmasak umuman bo'lmaydi obunachilar. Oh my god, buni qaranglar, juda ham qo'lashini, juda ham yomon ekan u bular. Bular bilan alohida gaplashib qo'yish kerak ekan, bor-ku. Mana shu kirib olaydi. Hoy, ana endi lubboyingga javob. Qani kirolasanlarmi? Kirolmaysanmi? Eshik ochib bilmaysanlarmi? Yana kim tanlani pro deydi? Hoppa, o'qlab olamiz obunachilar. O'qlab bo'lib, mana bu derazalarni sindirib, hozir sindiramiz edi. Mana shu yerdan barbar qilib otamiz. Ketib qo'yganni, salani. Ketib qolishga kim hali ruxsat qo'ydi? Hoppa, ana ketdi bittasi. Qani men dirabash uzoqdan bormay ekan, to'xtanglar, hozir ochayda. Ana endi ko'rsatib qo'yaman hozir. Okey. Bu yoqqa kelinglar, dirabashim borligi esimda yo'q-ku, mani dars nima dirabashda o'lmayapti bular? Yo'q bo'lishi juda ham qiyin ekan u dirabashda. Xo'p, yaxshi, bularni bo'lmasa mayli. Oho, mana bu bular, qani bu qanaqa arjaligini bilmadim. Bu to'xtanglar, bu Uzi deylarmidi obunachilar? Bu Uzi deylardi adashmasam. Agar obunachilar ozgina, voy, salani, ketay olimdan, bu portlat tashlaydi. Agar obunachilar ozginagina ovozim baland chiqayotgan bo'lsa, uzr so'rayman, sabab mana bu yerda zombilar meni uryoqtibdi. Ketay, jonimga tegib ketdilaring, boru. Ketay olimdan, Uzi bilan yo'q qo'raman salani, boru. Uzimi, Makmi, Skorpionmi, короче, shunaqa оружие edi, bor, uncha bilmayman obunachilar. Оружиеlarga uncha qiziqmayman, sizlar ham qiziqmanglar, maslahat bermayman. Oh my god, obunachilar, вообще kim qaranglar. Xo'p, ana endi qishloqlar, qani ekan qishloqlar? Hoy, qishloqlar ketib qolganda qaranglar, qanday qochib ketishi mumkin? Yoki ular uyiga kirib ketibdimi hammasi, yoki qayergadir ketibdimi ekan, ha?
tushunmadim. G'alati. Mayli, nima bo'lganda ham obunachilar, mayli nima ham derdim. Xo'sh, yaxshi. Bo'lmasa hozir to'xtanglar, hozir noob kelgan bo'lsa, pro kelgan bo'lsa, ana endi hozir tushunmadim. Hacker kelish kerak. Men nima edi fikrim bo'yicha. Hozir qishloqlar bilan bir gaplashib ko'raylik. Qishloqlar o'zi qayerda ekan, tushunmadim. To'xtanglar, lekin qishloqlar bilmadim, qishloqlar qayerga ketib qolgan bo'lishi mumkin. Ular mana shu yerda edi boya. Bilmadim, qanday bunday tez ketib qolishi mumkin? Obunachilar mana savol. Bilmadim. Menimcha tugadi. Yo, tugamadi obunachilar, tugamadi. Hozir yanada ko'proq arjalarim olaydi, yana har nima bo'lishi mumkin. To'xtanglar. Nima olsam ekan? Xo'p, hayr. Nima olay? Lazerli olsam ekan yoki miniganmi? Bilmadim obunachilar, yana ko'p bir ikkita narsalarim bor. Mayli, tashqariga chiqaychi. Tushunmadim. G'alati. Buni qaranglar, qishloqlar kelibdi, qo'y, qishloqlar. Yo, salanma qishloqlar, qayerga ketib qoldinglar? Men tushunmadim. Voy, qishloqlar, yaxshimisizlar? Kapon tushunmadim. Nima sen bitta noob mana zombilarga kirisha olmadingmi? Noob deysanmi? Oy, bu yerda balki pro zombilar keldi. Qanaqa pro? Nooblarni pro deyishga o'zi o'tib ketdingmi, Kapon? Qo'y, qishloqqa meni tushun, bu yerda balki prolar keldi. Men noobdan keyin, pro zombilar keldi, meni bilasizlar, kichik babi qilib tashadi. Ya rostami? Qanday bunday bo'lishi mumkin? Endi bilmadim, endi qanday bunday bo'lishini o'zim ham bilmayman, boru. Ya'ni endi balki men fikrimcha balki bu noob prodan keyin menimcha hacker keladi, tushundinglarmi? Qanaqa hacker? Mayli bo'ldi, arjalar olib tayyorgarlik ko'ramiz bo'lmasa, senga ishondik, Kapon. Albatta ishonishinglar kerak. Nima, men yolg'on gapiryapmanmi masalaga? Tushunmadim masalaga. Boraylik, olimdan hozir masalaga bir ikkita narsa olib kelaman. To'xtanglar, arjalarimni olib kelaman. Bir ikkita arjalarim bor edi, to'g'rirog'i. Opa, normalim. Obunachilar tushunmadim. Voy, Kapon, yordam. Nima bo'ldi ekan? Yana nimadir qilma deymanda hozir to'xtanglarda bitta men olmachan yuboramiz. Yana kim kelibdi ekan? Pro hakkerlar kelgan. Buni qaranglar, hakkerni o'zi kelibdi. Mana hacker zombilar to'g'rirog'i. Vobshe men kutganimdek bo'lyapti. Kapon, tezroq bizani qutqar. Vobshe bo'lmayapti-ku. Tezroq qutqar, Kapon. O'tda obunachilar, vobshe bo'lib bilan alohida gaplashib qo'yish kerak ekan. Hoy, hacker zombilar. Qani bu yoqqa kelganlaringcha bitta bitta gaplashib qo'yaman. Oy, sallanib mana qaranglar, armiya bo'lib kelishini hozir bezapelar bilan hammani yo'q qo'raman. Davay, nimaga ta'sir qilmayapti? Nimaga ta'sir qilmayapti? Oh my god, bu yerdan qochish kerak. Benzapelar umuman ta'sir qilmadi obunachilar. Qishloqlar nima bo'ldi? Kapon, bizani qutqar, bizani lazerlar ostiga qo'yib ketdi. Davay. Xo'p, mayli bo'ldi, bularni yo'q qo'raman. Voy, buni qaranglar, juda ham ko'p qurtday ko'payib ketganini qaranglar. Bularni qanday qilib yo'q qilib tashlashim mumkin? Bor. Mana bu qaranglar, bitta ham arjalaga uncha ta'sir qilmayapti, umuman kamayishmayapti. To'xtanglar, bu yerdan tezda surmasam bo'lmaydi, quyonni rasmi chizmasam. Voy, salani ko'rmayapman eshitman, chiqay, yo'qolay olimdan. Buni qaranglar, lubboy joyga otib tashlayapman, boru. Ketlaring deb. Tushunmadim, hozir nima bo'ldi obunachilar? Tushunmadim men. Mayli obunachilar, mana ko'rishinglar mumkin. Men hozir mana bu yerga yana qaytib keldim. Hozir men ularga ko'rsatib qo'yaman, yana nima qilishni yoki nimadir bo'lishini. Bilaman, nima Minecraft'imni otib yubordim. Sen kelib sana Minecraft'imni otib yuborasanmi? Oh my god, nima dedim? May dedim. May qo'yib beringlar. Deydi-ku, davay, yo'qolay, salana, alohida gaplashamiz. To'xtab turinglar. Bu meni arjalarim uncha ta'sir qilmayapti. Menimcha hozir obunachilar mana bularni olishimiz kerak. Bularni olganimizdan keyin mana bu lazerli оружие. Mana endi lazerli оружие bilan lubboyga javob mana bap piu qilyapmiz. Mana lubboyga kelib endi. Hech qaysidan qo'rqmayman. Bitta davay. Tip yaxshi keyingisi davay yaxshi normal. Oy, to'xtanglar, uxlab qol. Hozir men senga ko'rsatib qo'yaman qanday urishni. Hozir mana tip. Opa, normal. Ana endi bunisi normal. Qana. Tip. Ketlaring. Yo, buni qaranglar, obunachilar juda ham ko'pligini qaranglar. Vobshe bular bilan alohida gaplashish kerak. Bular bilan lazer bilan emas, bular bilan boshqa narsa bilan. Ey, ketay olimdan. Yaxshi, davay. Normal. Kapon, bo'ldi, biroq barchasi tugadimi? Menimcha hammasi tugadi. Qishloqlar hozir masalaga yordam beraman. Mana kakras. To'xtanglar, mana bu lazerlar bo'lsa, qanday qilib lazerlarni zararsizlantirsam bo'lar-ekan? Men lazerni pasam busamchi. Umuman ta'sir qilmayapti-ku. Kapon, nimadir qil tezroq. Bo'ldi, sabr qilinglar. Hozir barchasini to'g'irlaymiz-da. Okey, obunachilar, hozir menga zo'r ajoyib fikr keldi. Men hozir bu hakkerni juda ham oson buzamiz, sababi bu oddiygina bu sistema, oddiygina sistema. Sababi lazerli oddiygina sistema. Lazerni shuni ham o'chiramiz. Hozir ko'rsataman. Opa, normal, qani, ana yaxshi. Opa, bu o'xshadi. Bo'ldi, progress ketyapti. Ana endi bo'ldi. O masalani qutqardim. Ha, Kapon, juda ham o'xshadi. Katta rahmat. Lekin boki, sen hali xursand bo'lishga shoshilmanglar. Hali bilasan, prodan keyin nima kelishini.
Ha, bilaman. Umuman taslim bo'lmaydigan, ya'ni immortal zombi keladi. O'lmas zombi keladi. Rostdanmi? Ha, uni yo'q qilib bo'lmaydi hech qachon. U mana o'zi ham mana bu yerga kelib o'tiribdi. Tushunmadim. Buni qaranglar, bularni tezroq yo'q qilishimiz kerak, boru. To'g'ri aytasan, kapotim, nimadir qilaylik. To'xtab turinglar, menga zo'r orужие bor. Buni bittada chip yo'q qilib yuboradigan bu o'zicha kimman deb o'ylayapti bu brachki o'zini. Kel uka, o'zingcha soqol qo'yib olib, olimga kelyapsan-a bu zombi. Zombilarning bobosida bu, tushunyapsizlarmi? Zombilarning bobosi. Davay, ke. Luboyingga javob. Qani, go. Luboyingga javob. Ke. Yana bir ikki otaman, davay. Pa. To'xtaylik. Yana ozgina hozir obunashlar. Hozir davay, ke. Davay. Ke. Otashmayapsan. Ke. Endi men oti bo'lmayapti, tushunmadim.